Yoshlar bilan ochiq muloqot qilish, ularning huquqiy ongi va iqtisodiy bilimlarini oshirish davlat siyosatida ustuvor yo'nalishlardan biriga aylanmoqda. Shu maqsadda Xorazm viloyati soliq boshqarmasi boshlig'i Ma'mun universiteti talabalari bilan uchrashuv o'tkazdi. Uchrashuv davomida soliq tizimida amalga oshirilayotgan islohotlar, soliq sohasidagi yangiliklar hamda yoshlarga yaratilayotgan imkoniyatlar haqida batafsil ma'lumot berildi. Ayniqsa, xizmatlar sohasini rivojlantirishga oid yo'nalishlarda faoliyat ko'rsatayotgan hamda kambag'al oila a'zolarini ishga qabul qilgan tadbirkorlik subyektlariga ijtimoiy soliq stavkasining 1% etib belgilanishi, shuningdek, o'quvchilarga kasb-hunar o'rgatayotgan tadbirkorlik subyektlaridan jismoniy shaxslardan olinadigan daromad solig'ini 1% miqdordagi imtiyozdan foydalanishi bo'yicha batafsil ma'lumotlar berildi. Bugun Ma'mun universitetida soliq boshqarmasi boshlig'i bilan uchrashuvda bo'ldik. U bizlarga asosan O'zbekiston Respublikasida bo'lib turgan soliq tizimi to'g'risida ma'lumotlar berdi. Undan tashqari bizlar yoshlar uchun berilib turgan imkoniyatlar haqida donishtirdi. Bundan o'zimiz uchun qanday soliqlar borligi haqida axborot berdi. Xursandamiz. U bizlar uchun katta motivatsiya yoshlarimiz uchun. Bugungi uchrashuvda soliq boshqarmasi haqida ko'proq ma'lumotlar ega bo'ldik. Undagi ishlantirilgan ishlarni bilib oldik va hozirgi kundagi muammolar va ularga bo'lgan yechimlar haqida ko'plab ma'lumotlar oldik va bu meni soliq tizimine bo'lgan ishtiyoqimni va qiziqishimni yanada orttirdi va o'zlarimizni qiziqtirib turgan yana savollar uyg'ondi va shu vaqtda biz o'zlarimizni savollarimizga doğrudan-doğru soliq boshqarmasi boshlig'idan javob olganimiz kelajakimizda yanada soliq yo'nalishina bo'lgan ishtiyoqimizni yanada kuchayishini va shu yo'nalishda ishlashimizga ko'proq turtki bo'ldi. Muloqot jarayonida talabalar o'zlarini qiziqtirgan savollar bilan faol ishtirok etdilar. Xususan, soliq to'lash tartibi, imtiyozlardan foydalanish, startap loyihalarini ro'yxatdan o'tkazish kabi masalalar yuzasidan atroflicha javoblar berildi. Uchrashuv samimiy va ochiq muloqot ruhida o'tib, talabalar uchun amaliy bilim va tajriba manbai bo'ldi. Bunday tadbirlar yoshlarning moliyaviy savodxonligini oshirish va ularni tadbirkorlikka keng jalb etishda muhim ahamiyat kasb etadi.